Bir yil avval men ertangi kundan qo'rqib yashardim. Qarzlar, doimiy tashvish, qanday chiqish yo'lini topishni bilmasdim, to halol yo'lni topgunimcha. Halol, shar'iy asosda. Bugun Ishonmanglar, iltimos, bu yolg'on. Meni endi eski rasmlarimni topib, shunaqa video ishlabdi bu haromlar. Bu videoda hammasi meni rasmlarim, videolarim, lekin u yerda gapirilayotgan narsalar umuman yolg'on. Men sayohat qilaman, to'g'ri, daromad qilaman, lekin o'zimni mehnatimga, o'zimni pulimga sayohat qilaman. Men hech qanaqangi pul ko'paytirishni o'rgatmayman. Men hech qanaqangi pullarini ko'paytirib, treyderlik bilan shug'ullanmayman. Iltimos, shu videoni общий gruppalaringga, kanallaringga iltimos tashab beringlar, odamlar ogoh bo'lsin. Aldanib qolmanglar, o'rtoqlar, iltimos. Xullas shunaqa, keyin bozorga kirsak, ammam telefon qilyapti. Amma, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi, tuzimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, mashkurat. Tuzimisiz qizim? Amma o'zingiz tinchmi? Uydagilar tinchmi? Ayi, yaxshimi bolam? Rahmat, yuribmiz. Tinch bo'ladi. Bolajonim, shu bitta zaril ishdan telefon qilyapman-da senga. Xo'p. Shu bir 5 kunginaga $500 zaril bo'lib qoluvdi-da. Shuni berib turarmaysanmi bolam? Azizbek. Qatib qoldi-yu. Azizbek, qatib qoldi-ya. Doim ish beradi shu. $500 deydi ya. 500 ni og'zini chekkadan chiqib ketishini qara. Mashhura? Qilgan ishingiz yo'qmi? Qo'ydim, bo'ldi, hamma ishlar bo'ldi. Yangi tovarlar, Yangi tovarlar bo'ldi, hammasi polkalarga joylab. eski tovarlar, Eski tovarlarni ham korobkalarga solib, skladga olib kirib qo'ydim. changlar. Artib, tozalab, hammaga yaraqlatib qo'ydim bitta-bitta. Polni ham yuvib, tozalab qo'ygan bitta-bitta. Siqilasan-da odam mana shunaqa paytda ish buyurolmasang mana shu. Ne boshliq, siqilmang. Bitta parashut to'kilib ketibdi. Yel, o'sha qolib ketgan ekan. Voy mashhura, qaramaysizmi, tozalamaysizmi? Ertalab 7 da keling, tozalang, hamma yoqqa qarang, klientlarga yaxshi muomala qiling deb. Siz bo'lsa, mana telefon o'ynab o'tiribsiz, telefon. Ha, uyat bormi? Shuncha oylikni kimga beryapman men? Yo'lga ham qaramaydi-da mana. Mana shu Milad Xalidan turk gilamini sovg'a qilsak, yigitingiz tashlab ketasizmi, opa? Yigitimni tashlab ketaveraman. Hozir. Alo. Ha, короче, sizga javob. Ha, yo'q, gap ko'paytirmang, oramiz ochiq. Ha, bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, savol bermang. Javob sizga, короче, bo'ldi. Boring, damiz oling. Qale bo'ldi. Bu bola yigitingiz basmidi? Kim edi bu bola? Yo'q, bu kam bo'lmadi. Qiziqmisiz? Opa, hozir tushunmadim. Hozir shu turishda pocham bo'rtini berib yubordingizmi? Yo'q, judimi sen bitta gilogga ya. Men ishda bo'laman. Nima deyapsan? Mana nega telefon qildim? Buni solamizmi? Uyga qatras remontlar qiluvdik. Ishonavering, prixoskizga zo'r tushadi. Urishadi, qochib tursam bo'ladi. Ömrümde bana yandım Allah'ım. Ya bor agar sevsa seni, men daram kuchliroq kerakmi senga? Men mendayim tilbaro oshig'i bemor. तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझ में मेरा बदकता है यारा मैं क्या करूं सच दे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं Assalomu alaykum, aniq yo'lchilarim. Barchangizga xayrli yakshanba kuni. Barcha ishlarga kirishdan oldin ustimdagi shtabel ko'ylak lozimmi? Sizlarga reklama qilmoqchiman. Qaranglar, juda ham chiroyli. Buni men ikki xil rasvetkasidan oldin BB Collection'dan juda ham qulay va
udobniy ekan. Qarasam, bitta ham ko'ylak lozimim yo'q ekan qizlar. Uyga mehmon kelib qolsa, mana shunaqangi kontent olgim kelib qolsa, qizlar ko'ylak lozim degan narsa yo'q ekan. Menga juda ham udobniy bo'ldi. Uyimga dostavka qilib berish shunday onlayn zakaz qildim. Va yozib bir ish qilganimda sizlarga shu ish qilayotganimni maqtanib qo'yay dedim. To'g'risi, uyim uborkasi uchun postoyanno odam chaqirib ishlataman. Ora-orada shunaqa yig'ishtirish ishlarini qilib turaman. Bu meni divanimni yangicha qilib bir pasta dog' qilishibdi. Shuni ketkizib ko'rdim va o'zimcha endi kontent uchun jicha-pichanilar deb qo'ydim va kechga oshga urindim. Bugun bizda sushi bayrami kelaverasizlar. Chunki bizga ertaga bayramimiz chiroyli. Madina qizni. Iftorga shunaqa sonsalar. Bugungi sovg'amiz meni nomimdan sizlarga 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayramiga sovg'a. Shu orqasidan desertam bo'lsin deb Rafaello ham tashlab ketdi bizga. Rahmat Aziz, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mustaqil yegan. Assalomu alaykum. 2 kishilik pijamalaringiz bormi? Va alaykum assalom. Nimaga kerak sizga o'zi 2 kishilik pijama? Erim bilan menga. Erimga? Erga tekkanmisiz siz? Necha yashingiz? 2008. 2008 bo'lib tur erga tekkan ekan. Yo'q, bizda 2 kishilik pijama. Ha, unda menga oldi tugmali xizmat pijamalaringizdan ko'rsatib yuboring. Mana, nimaga edi o'zi sizga oldi tugmali pijama? Homiladormanda 2 yoshli bolam bor. Bolangiz ham bormi? Jipillamay o'l. 2008 bo'lib tur erga tegyapti. Ikkita bolasi ham bor ekan. 94 bo'lib tur menga yer yo'q. Mana shu qaynimga to'g'ri keladimi? Olsam bo'ladimi? Taryoqali jipillamay o'l, ikkilamay o'l erga tegib, orqaydan deysan, erim deysan, bolam deysan, 2008 bo'lib tur erga tegib olgansan. Yopildi magazin, yo'qsan geçtim. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mana bizning menyuyimiz. To'xtang, zakaz beraman. Olib ketding zakazimni. Ha. Xo'sh, salatlar yo'q, tezregim kelmayapti. Pizza yo'q. Xo'sh, fast food yemayman, diyetadaman o'zi. Ha, suyuq ichsammikin? Mastavay ichaymikin? Yo'q, shildiratib ichishim kelmayapti. Donor yeymikin? Medalyon yo'q. Bularni hammasi semirtiradi. O'zi dietada bo'lsam, figuramni buzaman-da bunaqada. Xo'p, tushunka, medalyon, qozon kabob. Bunga suyuq ichaman shekilli-da, shildiratib. Senim bo'ldi, tanladim. Yo'q, o'rtoqlar, biz Malayziya aeroportiga keldik. Bagajlarimizni olib, keyingi reysimizga tayyorlanamiz, ya'ni kutib turamiz. Bizning keyingi reysimiz ko'chirildi, ya'ni soatda vaqti ko'chirildi. Bizda ожидание bor o'rtada, bir 3-4 soat. Ishonsanglar, oyoqlarim oqib ishib ketdi. Malayziya aeroportidagi lunch zonadamiz. Demak, bu yerga o'zi viza karta, o'sha maxsus viza kartasi borlar tekinga kiradi, lekin biz bitta viza karta olganmiz, chunki bitta viza karta bilan ko'pchilik kirsa bo'ladi, o'sha aytib o'tganimdek. Bir kishiga qo'shimcha to'lov qilib kirdik. $35 to'ladik va 2 kishi kirdik.